bola puliga topshirsam erişsiz deb chiqarib berib, 3 marta rad etilmoqdaman. Men hozir endi nima qilishim kerak? Bugungi kunda xalq bilan muloqot qilish, aholining murojaatlarini muddatida hal qilish, murojaatchining og'irini yengil qilish tashkilot rahbarlarining asosiy vazifalaridan biriga aylanib bormoqda. Qarshi shahar hokimligida viloyat byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi boshqarmasi, shahar pensiya bo'limi hamda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi hamkorligida sayyor uchrashuv bo'lib o'tdi. Noo'rin asossiz murojaatlarni oldini olish, ularga huquqiy maslahat tavsiya berish maqsadida bugun mana shu seminar tashkil etildi. Soha mutasaddilari tomonidan mana shu muammosi bo'lgan ayollarga bugun huquqiy maslahatlar beriladi. Qanday holatlarda tayinlanishi yoki qanday holatlarda rad etilishi, buni to'liq mexanizmi bugun tushuntirib berildi. Uchrashuvda shaharning Rog'izor, Ravoq, Aral va Samarqand mahallalari fuqarolari ishtirok etishdi. Asosiy ko'p murojaati o'sha belgilangan tartibdagi biz tushuntirib hujjatlarni taqdim qilish aytganimiz bir aytamiz. Ular o'shani yetkazib kelishadi. Biz ijtimoiy ta'minot shahar bo'limiga ketirib topshiramiz. O'sha kompyuter tizimi ko'rib chiqib rad etadi. Aholi tushuncha bersamiz ham yana qayta murojaat qilishadi. Qabul davomida viloyat bo'yicha oktyabr oyidan boshlab bola 2 yoshga to'lgunga qadar farzand parvarishi bo'yicha nafaqa, 14 yoshgacha bolalari bo'lgan oilalarga nafaqalar va kam ta'minlangan oilalarga beriladigan moddiy yordam tayinlash va to'lash tartibi to'g'risida tushuntirishlar berildi. Oldin 3 turdagi nafaqa to'lanardi. Birinchisi 0-2 yosh deydi, keyingisi 14 yosh derdi va uchinchisi moddiy yordam derdi. Demak, shu 3ta turdan ikkitasi bitta bo'ldi. Ya'ni 14 yoshlik nafaqa bilan 0-2 yoshlik nafaqa bitta bo'ldi. 2021 yil 1 sentyabrdan boshlab faqat bittasi joriy etiladi. Shuningdek, uchrashuvda fuqaro Mohidil Turdiyevaning murojaati ham o'rganilib, joyida yechim topildi. 2 yoshgacha bolalarga beriladigan nafaqa puli bo'yicha murojaat qilgandim. Murojaatimni aytib o'tdim komissiya a'zolariga. Ular kompyuterdagi tushganini va albatta ko'rib chiqishlarini, ijobiy hal bo'lishlarini aytib o'tishdi. Endilikda viloyatda ijtimoiy nafaqalarni tayinlash to'g'risidagi arizalarni ko'rib chiqish va ularni tayinlash tartib-taomillari ijtimoiy himoya yagona restr axborot tizimi vositasida amalga oshirilishi joriy etildi. Keltirilgan arizalar 2 kun muddat ichida o'sha yagona platformaga, yagona ijtimoiy himoya dasturiga kiritib chiqiladi. Bu yerda o'sha fuqaroni kiritish jarayonida pasportini, FIN raqamini kiritsa, fuqaroning ismi, familiyasi to'liq kompyuterga mujassam bo'ladi, chunki ma'lumotlar pasport stolidan olinadi va fuqaroning bolalarining ma'lumotlari, ya'ni o'sha tug'ilganlik guvohnomalarini raqamlari kiritilganda o'sha fihdiyo organlari bilan kompyuter o'zaro bog'lanadi-da uni, demak, bolaning ism familiyasi, tug'ilgan yillari va boshqa qo'shimcha ma'lumotlari o'zida aks etib oladi. Qabul yakunida bir qancha fuqarolarning murojaatlari tashkilot rahbarlari tomonidan ko'rib chiqiladigan bo'ldi.